Assalomu alaykum, hurmatli psixolog Jahongir kanalimiz kuzatuvchilari, kamina har doimgidek Jahongir Ahmadov yana sizlar bilan birgalikda va bugun navbatdagi darsimiz. O'ylaymanki, bundan oldingi berayotgan darslarim sizga manfaatli va foydali bo'ldi. Bugun esa navbatdagi darsni sizga taqdim etmoqchiman. Bugungi darsimizni mavzusi shukronalik vaqti deb nomlanadi. Ekranlarga yaqinroq o'rnashib oling. Qisqa mana shu 5 daqiqa davomida sizga tushuntirishga harakat qilaman. Demak, shukronalik vaqti, shukronalik qachon qilinishi kerak? Mana shu kabi savollarga javob topamiz inshaalloh. Bu birinchisi. Ikkinchidan, siz Telegramdagi psixolog Jahongir kanalimga a'zo bo'lib qo'ying. Sababi aynan Telegram kanalimizda biz maxsus metodikalarni taqdim etib boryapmiz. Sizga mana shu uslublarni albatta Telegram kanalimizda amaliy qo'llanmalar orqali o'rgatib boryapman. Izohlarda psixolog Jahongir Telegram kanalimiz silkasi mavjud. Xo'p, shukronalik vaqti. Shukronalik qachon qilinishi lozim? Avvalambor shukronalikning qoidasi bo'yicha ertalabdan turib siz minnatdor bo'lishni o'rganishingiz lozim. Nima sababdan ertalabdan? Nima uchun kechqurun emas? Nima uchun abedda emas? Nima sababdan ertalabdan shukr qilish kerak? Buni asosiy mazmuni siz ertalab uyg'onganingizda aynan uyg'ongan zahotingiz kun davomidagi voqealarni shukronalik orqali rejalashtirasiz. Bu nima degani? Masalan, qovog'ingiz uyilib, kayfiyatingiz tushib, umuman yomon ahvolda uyg'onadigan bo'lsangiz ertalab, sizni harakatlaringiz kun davomida yaxshi emas jarayonlar bilan chatishib ketadi. Ya'ni kayfiyat negativ, hayotingizdagi bir kuningiz negativga aylanib ketadi. Aksincha, shukronalik bilan ertangi kuningizni, ya'ni bugungi kuningizni boshlasangiz ertalabdan, bu shukronaligingiz sizni yanada ko'proq yaxshi, ijobiy vaziyatlarni hayotingizga olib kirishingizga sababchi bo'ladi. Bu birinchisi. Ikkinchisi, shukronalik vaqtida nimalarga ahamiyat berish kerak? Avvalambor shukronalik vaqtida ijobiy hissiyotlarga ahamiyat berishingiz talab etiladi. Agarda sizni ichingizda ijobiy hissiyotlar bo'lmasa, umuman o'zingizni salbiy his qilishni boshlasangiz, bu sizga umuman foyda olib kelmaydi. Keyin shukronalikni kechqurun ham yozsangiz bo'ladi. Avvalambor ertalabgini yozib bo'lgandan so'ng, agarda ertalabgini yozmagan bo'lsangiz, kechqurungini yozsangiz emotsiyalar pastroq bo'ladi. Kaminaga bundan oldin, 1 yil oldin savol berilganda, aynan shukronalik faqat ertalab qilinadi degan javobni bergandim. Lekin tajribamga asoslanib, yaqin yillar davomida o'z ustimda ishlashimdan keyingi fikrlarimdan keyin aytmoqchimanki, shukronalik kechki paytda ham yoziladi. Mumkin, kechki paytda yozsangiz ham bo'ladi va bu qaytangi energiyani oshiradi. Kechki paytdagi yozayotgan shukronaligingiz ertangi kun shukronaligingizga, ertangi kun natijalaringizga o'z ta'sirini o'tkazmasdan qolmaydi inshaalloh. Ya'ni ertalabgi shukronalik bu kun davomidagi yuqori kayfiyat, ajoyib energiya, pozitiv jarayonlar bo'lsa, kechqurungi uyquga yotishdan oldingi shukronalik bu ertangi kuningiz uchun maxsus energiya bo'ladi. Maxsus energiyani yig'ib qo'yasiz. Mana sizga taktikasi. Shunday ekan, shukronalikni bir mahal emas, kerak bo'lsa 2-3 mahal yozing. Bu sizga qo'shimcha motivatsiya beradi, bu sizga qo'shimcha ishlaringizni yanada rivojlanishiga sabab bo'ladi. Ertalabgisi aytganimdek, kun davomidagi sizni loyihalaringiz, xatti-harakatlaringizni belgilab bersa, kechqurungi shukronalik bu ertangi kungi shukronaligingizni belgilab beradi. Mana sizga asosiy uslublar, asosiy jarayonlarni tushuntirib o'tyapman. Demak, avvalambor shukronalik keltirishda siz hissiyotlarga qaraysiz deb aytib o'tyapmiz. Mana shu ertalabgi shukrona kayfiyatingizni yanada ko'tarsa, kechqurungisi bu kuningizni yanada yuqori darajada yakunlaganligingizni bildiradi. Hamda bu orqali siz o'zingizdan qoniqish hissini his qilganingizni, bugungi kuningizdan va ertangi kuningizdan rozi ekanligingizni tan olganligingizni bildiradi. Shunday ekan, shukronalik vaqti umuman chegaralanmagan. Istalgan paytda qilsangiz bo'ladi. Faqat muhim qoida shundan iboratki, iloji boricha ertalabgi shukronalikdan keyin qilish kerak. Chunki ertalabgi shukronaligingiz chala qolgan bo'lsa, ertalabgi shukronaligingiz to'liq bo'lmasa, kechqurungisi unchalik o'xshamaydi. Hissiyoti kam bo'ladi. Shunday ekan, sizga beradigan tavsiyam kechqurungi shukronaga ham iloji boricha rivoya qiling. Va Telegram kanalimizda maxsus PDF fayl orqali yana qo'shimcha maslahatlarni beraman mana shu darsimiz bo'yicha. Bu darsni Telegram kanalimizda olasiz.
Telegram kanalımız silkası. Psikolog Jahongir mana şu YouTube kanalımızdaki şu videonun ostidagi izohlarda qoldirilgan. Demak bugungi gaplashadigan mavzularimiz shulardan iborat edi. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, omadsiz va bizni aslo tark etmasin. Salomat bo'ling.